Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz sizlar bilan demak ma'lumotlarning tarmoqli tuzilmalari deb nomlangan. Bu yerda biz graf tushunchasini va uning ko'rinishlarini o'rganib chiqamiz. Demak, bugungi dars mavzuyimiz bo'yicha demak asosiy tushunchalar, ya'ni graf haqida ma'lumotlarni olamiz. Va graflarni tavsiflash uchun qo'llaniladigan qo'shnilik matritsasi, grafning amaliy masalalardagi tatbiqini qarab chiqamiz. Demak, juda ko'plab masalalarning yechimini olishda biz odatda geometrik shakllardan, ya'ni qog'ozga chizib tasavvur qilib olishimiz uchun geometrik shakllardan foydalanamiz. Masalan, deylik, o'sha insonlar yoki shahar, kimyoviy moddalar, anglatuvchi nuqtalarni qo'yib chiqamiz yoki masalan o'sha aynan geometriyaning o'zida ham, demak, uchburchak chizish uchun 3 ta nuqtani belgilab tekislikda ularni o'zaro tutashtirib qo'yamiz. Bu to'g'ri chiziq kesmasi bilan tutashtiramiz yoki to'g'ri to'rtburchak yoki 6 burchak yoki boshqa ko'p burchakli shakllarni, geometrik shakllarni chizishda mana shunday holatlardan foydalanamiz. Bu demak o'sha masalaning yechimini olishda tasavvurni hosil qilish uchun, tasavvurni kuchaytirish uchun qilinadigan amallar. Endi mana shunday hosil bo'lgan tekislikdagi mana shunday chizmalar odatda graf deb ataladi. Graf bu tugunlar va ularni bog'lovchi yoylar to'plami hisoblanadi. Ya'ni mana aynan geometriyadagi qandaydir geometrik shaklni emas, boshqa bir ifodani ifodalovchi mana tasvirlar berilgan ekraningizda. A tasvirda demak 4 ta nuqtadan iborat graf tasvirlangan. B tasvirda esa 5 ta nuqtadan iborat graf tasvirlangan. Biz oldingi darslarimizda agar e'tibor bergan bo'lsangiz, oldingi o'tgan haftadagi darslarimizda daraxtlar yoki binar daraxtlar haqida gaplashgan edik. O'sha daraxtlar ham graf tuzilmasining xususiy holi hisoblanadi. Graf tuzilmasining xususiy holi hisoblanadi. Ya'ni bu daraxt tuzilmasi asiklik, ya'ni sikl bo'lmagan graf deb ham ataladi. Endi grafdagi asosiy tushunchalar, demak, o'sha biz qo'yayotgan nuqtalar tugun yoki cho'qqi deb ataladi. Ba'zi adabiyotlarda cho'qqi deb berilgan, ba'zi adabiyotlarda tugun deb berilgan. Ularni tutashtiruvchi chiziqlar esa qirralar yoki yoylar deb ataladi. Tugunlarga kirish darajasi bu tugunga kiruvchi yoylar sonini, ya'ni har bir tugunga nechta boshqa tugunlardan kelib qo'shilganligini, tutashganligini, chiqish darajasi esa tugundan chiquvchi yoylar sonini anglatadi. Demak, grafda kirish darajasi va chiqish darajasi degan tushuncha bor ekan. Daraxtlarda esa faqatgina chiqish darajasi degan tushuncha asosiy ahamiyatga ega edi. Buni e'tiborga olishimiz kerak. Barcha tugunlar juftliklari orasida yoylar mavjud bo'lsa, demak graf to'liq graf deyiladi. Demak, hamma tugunlar o'zaro bir-biriga bog'langan bo'lsa, demak to'liq graf deyilar ekan. Odatda ixtiyoriy grafni G bilan belgilab olamiz. G harfi bilan va G teng V Y juftlik orqali aniq qilib olamiz. Bu yerda V demak tugunlarning bo'sh bo'lmagan to'plami, ya'ni grafdagi o'sha nuqtalar yoki cho'qqilarning soni, Y esa o'sha cho'qqilarni cho'qqilar juftligini tutashtiruvchi yoylar hisoblanadi. Yoylar hisoblanadi. Demak, biz graflarni analitik ifodalash uchun G teng V Y ko'rinishida ifodalab olishimiz mumkin ekan. V va Y'lar sonli qiymat qabul qiladi. Demak, masalan 8 ta tugun va 7 ta yoydan iborat degan holatda graflarni ifodalab olishimiz mumkin. Endi graflar bir nechta turlari mavjud. Mana shulardan bittasi demak bu or graf deb ataladi yoki yo'naltirilgan graf, o'zbekcha aytadigan bo'lsak yo'naltirilgan graf deb ataladi. Bu yerda strelkalar, ya'ni tugunlarni bog'lovchi yoylar strelkalardan iborat bo'ladi, ya'ni yo'nalishga ega bo'ladi. Buni mana yuqorida ham ko'rsatib misol qilib qo'yganmiz. Masalan, deylik, bir tomonlama harakat mavjud bo'lgan avtomobil yo'li.
avtomobil yollarını uzara bir-birige tutaştıruvchi qo'shimcha yo'llarda odatda bir tomonlama harakat bo'ladi. Mana shu narsani e'tiborga olishimiz kerak. Demak, yo'naltirilgan graflarda aynan qaysi tugundan qaysi tugunga borish mumkin ekanligi ko'rsatib qo'yiladi. Ya'ni yo'nalish aniqlab qo'yiladi. Masalan, deylik, hozir mana rasmingizda berilgan grafda bir tugunidan ikki tuguniga borish mumkin. Lekin besh tugun bilan ham bog'langan. Besh tugunga borish mumkin emas. Mana shu narsani e'tiborga olishimiz kerak. Bir tugundan beshga bormoqchi bo'lsak, demak, 1 2 3 4 5 orqali o'tishimiz kerak bo'ladi. Va hokazo. Demak, o'sha yo'nalish berilgan bo'lsa, faqat shu yo'nalish bo'yicha harakat amalga oshiriladi. Aksi mumkin emas. Ba'zi bir yo'naltirilgan grafda esa, ba'zi bir yo'naltirilgan graflarda strelka ikki tomonlama qo'yilgan bo'lishi mumkin. Bu o'sha ikki tomonlama harakat mavjud bo'lgan avtomobil yo'lini anglatadi. O'shanga mos keladi. Endi ikkita tugun orasida, ya'ni ikkita qo'shni bo'lmagan tugunlar orasida tutashtiruvchi yoylar ketma-ketligi zanjir deb ataladi. Masalan, hozirgina aytganimiz birdan 5 ga borish uchun zanjir, birdan 2 ga bitta yoy, 2 dan 3 ga ikkita yoy, 3 dan 4 ga uchta yoy, 4 dan 5 ga to'rtta yoy orqali, demak, aylanib borar ekanmiz. Mana shu birdan 5 gacha bo'lgan yo'l, mana 1 dan 2 ga, 2 dan 3 ga, 3 dan 4 ga, 4 dan 5 ga yoylar ketma-ketligi zanjir deb atalar ekan. Yoki birinchi tugundan 5-chi tugunga borish yo'li deb ham ataladi. Endi bu albatta yo'l degan tushuncha bu yo'naltirilgan graflarga oid. Endi ikkinchi ta'rif mavjud bu yerda. Agar grafning ixtiyoriy tugunlar juftligi orasida zanjir mavjud bo'lsa, bunday graf bog'langan deyilar ekan. Bog'langan graf deyiladi. Agar graf bo'lmagan bo'lsa, agar graf bog'lanmagan bo'lsa, u holda uni katta bog'langan komponentlarga ajratish mumkin. Ya'ni qism graflarga ajratish mumkin. Va har bir qism graflar, ya'ni komponentlar k-inchi bog'langan deb ataladi. Masalan, deylik, mana tasvirda birinchi rasmda bog'langan graf, ikkinchi rasmda esa bog'lanmagan, ya'ni ikkita qismdan iborat bo'lgan graf berilgan. Ya'ni bitta tugun ajralib qolgan. Mana shu holatlarni biz alohida o'rganishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, endi grafning qaysidir tuguni o'ziga o'zi zanjir bilan bog'lansa, bu sikl yoki halqali tugun deb ataladi. Halqali tugun deb ataladi. Endi e'tibor bering, mana bu yerda ikki xil halqa berilgan. Masalan, A tuguni ham halqali hisoblanadi, chunki A tugunga qolgan tugunlar orqali qaytib kelish mumkin. Ya'ni sikl mavjud bo'lganligi uchun A tugun ham halqali deb ataladi. Va hokazo, boshqa tugunlar ham. Va mana bu yerda alohida D tugunni e'tiborga olishingiz kerak. D tugun bu alohida halqali tugun hisoblanadi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bunday halqali tugunlarni masalan deylik, Samarqand shahrida, masalan, Samarqand davlat universiteti joylashgan hududni belgilaydigan bo'lsak, Samarqand davlat universiteti joylashgan hudud bilamiz, bu bulvar deb ataluvchi yoki universitet xiyoboni deb ataluvchi aylanma yo'lining atrofida joylashgan. Shuning uchun mana shu Samarqand davlat universitetini belgilagan vaqtimizda bitta nuqta bilan uni halqa bilan, mana xuddi D tugunga o'xshash halqali yo'l bilan ajratib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Sababi bu universitetda, demak, borish uchun universitetga, masalan, o'sha bitta fakultetiga bordik, masalan, deylik, matematika fakultetiga bordik. Mana shu matematika fakultetidan chiqib, fizika fakultetiga bormoqchi bo'lsak, bir tomonlama harakatlanib, o'sha universitet xiyobonini to'liq aylanib, keyin o'tib boramiz. Demak, bunday graflar halqali graf deyiladi. Ya'ni hamma tugunlari o'zaro bir-biriga bog'langan. Endi shu bilan birgalikda yo'naltirilgan va oddiy graflardan tashqari yana vaznli graf degan tushuncha ham mavjud. Vaznli graf degani tugunlar orasidagi masofa, ya'ni yoyning uzunligi berilgan bo'ladi. Mana bunday tasvirlangan bo'lsa, demak, bu tugunlar orasidagi masofa, ya'ni vazn bilan berilgan yoyimiz o'sha vaznli graf deb ataladi.
vazinli graf demek yöneltirilmegen ya ki adli graf şekilde ya ki yöneltirilgen graf şekilde birleşi mümkün iken. Bunda graflar odatda tarmak ya ki tur deb ham atalar iken. Şimdi bu ben türlü xil tushunchalarni qo'shimcha ravishda kiritayapman, mesela tarmoq deb tur deb ataladi degan. Ular ba'zi bir adabiyotlarda vazinli graf yoki ba'zi bir adabiyotlarda to'g'ridan to'g'ri tur deb ham ataladi. Mana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak-da, mesela qo'shimcha adabiyotlarni o'qiyotgan vaqtimizda tushunmay qolmasligimiz uchun qo'shimcha tushunchalarni ham kiritib o'tamiz. Endi graflarni kompyuterda qayta ishlash uchun yoki dasturlash jarayonida foydalanish uchun biz ikki xil ko'rinishdagi matritsalardan foydalanamiz. Ya'ni biz bilamizki, kompyuterga mana A tasvirda berilgan grafni chizma shaklida kirita olmaymiz. Uni kiritish uchun demak biz qo'shnilik matritsasidan foydalanamiz. Endi qo'shnilik matritsasi yo'naltirilgan va yo'naltirilmagan graflar uchun ham beriladi. Buning mazmuni shundan iboratki, qo'shnilik matritsasi har bir qo'shni tugunlar orasida qo'shni degani o'zaro bog'langan, to'g'ridan to'g'ri bog'langan tugunlar qo'shni tugunlar deyiladi. Masalan, A bilan B qo'shni tugun. A bilan Y esa qo'shni bo'lmagan tugun. Mana shu narsani e'tiborga olishimiz kerak. A bilan B qo'shni tugun, A bilan D ham qo'shni tugun, A bilan C ham qo'shni tugun. B bilan Y qo'shni tugun, B bilan C qo'shni tugun emas. Mana shu narsani e'tiborga olishimiz kerak. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri bog'lanish mavjud bo'lmasa, ya'ni qandaydir tugun orqali bog'langan bo'lsa, u qo'shni bo'lmaydi. Demak, mana shu qo'shni tugunlar orasida yo'q mavjud yoki mavjud emasligini anglatuvchi matritsamiz bu qo'shnilik matritsasi deb atalar ekan. Umurzoq, savol bormi? Agar savol bo'lmasa davom etamiz. Demak, qo'shnilik matritsasi albatta o'sha tugunlar soniga mos ravishda, demak, kvadrat matritsa, ya'ni n ga n matritsa bo'ladi, n ga n matritsa bo'ladi va ustun va satrlar bo'yicha har bir tugunga yo'llarni anglatuvchi qiymatlar joylashtiriladi. Agarda qo'shni tugunlar orasida yoy mavjud bo'lsa, u holda mos yachekaga bir qiymati, agar mavjud bo'lmasa, demak, nol qiymati qo'yiladi. Masalan, deylik, mana A dan Y gacha to'g'ridan to'g'ri yoy bo'lmaganligi uchun nol qiymati qo'yilgan. Nol qiymati qo'yilgan. Xo'sh, endi yo'naltirilgan grafda e'tibor bering. Yo'naltirilgan grafda faqat yo'nalish bo'yicha qo'shnilik hisobga olinadi. Yo'nalish bo'yicha qo'shnilik hisobga olinadi. Ya'ni A dan B ga borish mumkin, B dan A ga borish mumkin emas. Shuning uchun A B tugunlar orasida, A B tugunlar orasida bir qiymat qo'yilgan, B A tugunlar orasiga esa 0 qiymat qo'yilgan. E'tibor bersangiz, mana shu holatni qarashimiz mumkin. Endi qo'shnilik matritsasi yo'naltirilmagan grafda simmetrik matritsa bo'ladi. Ya'ni bosh diagonalga nisbatan simmetrik qiymatlar joylashadi. Mana e'tibor bersangiz, demak, birinchi satrda 3 ta qiymat, birinchi ustunda ham 3 ta 1 qiymati bor. Va hokazo. Demak, aynan bosh diagonal bo'yicha qo'sh simmetrik matritsa hosil bo'ladi. Yo'naltirilgan grafda esa bu simmetriyaga aylanmaydi. Faqat bir tomonlama yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, u holda nima? Simmetrik bo'lmaydi. Mana shu narsani ham e'tiborga olishimiz kerak ekan. Endi graflar uzrlashning yana vazinli graf bo'lgan holatda, endi o'tgan slaydda. Hozir savol bor edi. Mana bu graf bilan boyagi matritsani qanday bir-biriga o'xshatishimiz mumkin? Ya'ni uni bunga qanday ifodalaymiz? Shuni tushunmay qoldim. Mana grafni mana yuqorida qarang. Masalan, oddiy graf bo'lsa, matritsamiz n ga n, ya'ni tugunlar soniga mos ravishda mana 5 ta tugun bor edi, 5 ta tugunga mos ravishda
5'ga 5 o'lchamdagi matritsa hosil qilamiz. Matritsani tafsil e'lon qilamiz. Massivni 2 o'lchamli massivni e'lon qilamiz va uni mos ravishda nullar bilan to'ldirib chiqamiz birinchi. Nullar bilan to'ldiramiz. Keyin o'sha tugunlar orasida agar yoy mavjud bo'lsa, mana A dan B ga yoy mavjud. A dan A ga yoy mavjud emas. Shuning uchun nol qiymat qo'yilgan. E'tibor bering. Adam B'ga yoy bo'lganligi uchun mos yacheka bir qiymat bilan to'ldirilgan. Tushunyapsizmi? Endi mana shu narsani mana xuddi shu matrits massivni, endi ikki o'lchamli massiv deb gapiraylik-a, ikki o'lchamli massivni xuddi shu holatda kompyuterga kiritsangiz, demak bu qo'shnilik matritsasi sifatida mana bu grafni ifodalab beradi. Endi tugunlarning joylashishi aynan mana shunday shaklda bo'lmasligi mumkin-da. Tugunlar joylashishi mana chizmadagidek bo'lmasligi mumkindir. Lekin aynan shunaqa bog'lanish mavjud ekanligini anglatadi. Xuddi shunday yo'naltirilgan grafda ham. Yo'naltirilgan grafda ham xuddi shunday. Demak, qaysi qiymatlar birlarga to'ldirilgan yo'nalishini topolmaymizmi? Tushunmadim. Yo'nalishini topolmaymizmi yo'naltirilgan grafda? Yo'nalishini ham aniqlaymiz mana qarang. A dan B ga yoy bor, B dan A ga yoy yo'q. Qarang, B'dan A'ga. Mana bu yo'naltirilmaganda B'dan A'ga ham yo'l bor deb qarayapti. Bu yerda B'dan A'ga yo'l yo'q deb qarayapti. Mana shu narsani ham e'tibor qiling-da. Ikki xil. Massivdagi qiymatlar ikki xil ko'rinishga ega. E'tiborli bo'lib qarashimiz kerak. Rahmat. Xo'sh, davom etamiz. Xuddi shunday. Agarda graflarimiz vaznli berilgan bo'lsa, ya'ni joylarning uzunliklari ham berilgan bo'lsa, joylar uzunligi berilgan bo'lsa, u holda demak, boyagi yoy mavjudligini aniqlovchi bir qiymatning o'rniga o'sha uzunlik qiymatini yoziladi. Mana e'tibor bering, demak, A dan B ga masofa 5 ga teng, shuning uchun 1 ning o'rniga 5 qo'ydik. Yo'naltirilmagan grafda bu ham demak, simmetrik matritsaga aylanadi. Yo'naltirilgan grafda esa xuddi yuqoridagidek demak simmetrik bo'lmagan matritsa hosil bo'ladi. Demak, mana shular bilan biz e'tiborli bo'lishimiz kerak ekan. Endi graflarni amaliy tatbiqi bo'yicha mana sizga bitta masalani aytib beraman. Bu demak bizning sohamizga oid masala. Qarang, tekislikda davlat xaritasi berilgan. Unda aniq koordinatalarga ega bo'lgan enta shahar mavjud. Aniq koordinatalari bor. Barcha shaharlarning uzunligini eng qisqa bo'lgan telefon tarmog'i bilan bog'lashimiz kerak. Telefon tarmog'i bilan bog'lashimiz kerak bo'ladi. Mana shunda shaharlarni tugunlar orqali, nuqtalar orqali ifodalab olsak, telefon tarmog'ini esa uni bog'lovchi yoylar shaklida ifodalab olamiz. Ya'ni o'zaro chiziq tortamiz bir-biriga. Natijada yuqoridagidek graf hosil bo'ladi. Bu mos koordinatalarga mos shaharlar nuqtalar orqali belgilab olganimizda, endi buni graflar nazariyasi, ya'ni graf nuqtai nazaridan agar bu masalani yoritadigan bo'lsa, bu holda enta tugunli graf berilgan, yoylar uzunligi D, I, J bilan belgilab olamiz. I va J lar birdan N gacha, ya'ni tugunlar bular, tugunlar soni matritsada berilgan, grafning barcha tugunlarini bog'lash mumkin bo'lgan yoylar to'plamini va ularning eng minimal uzunligini aniqlaymiz. Demak, masalaning qo'yilishini qarang, mana shunaqa graflar nazariyasi shunaqa shaklga kelar ekan. Oddiy matnli masalada esa mana yuqoridagi shaklda beriladi. Mana shu narsani e'tiborga olishimiz kerak. Endi bu Prim-Kraskal masalasi deyilar. Bu degani nima? Shunday ki, masalan deylik, o'sha keling mahalla deylik, shaharlar demaylik, mahallada masalan o'sha 20 ta uy bor. O'sha 20 ta uyning markaziy nuqtasiga, ya'ni mahalla markaziga telefon tarmog'i yetib kelgan, shu yerda stansiya o'rnatilgan bu. O'rnatilgan. Ana shu telefon stansiyasidan uylarga tortiladigan kabellarning minimal uzunligini aniqlashimiz kerak.
oldindan aniqlab olib, shuncha kabel ketadi degan xulosani berishimiz kerak bo'ladi. Bu narsani bu juda muhim masala, bu ko'proq chiziqli dasturlash masalasiga ketadi, lekin buni graflar yordamida aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi. Endi graflar ustida o'sha eng qisqa masofalarni, ya'ni minimal uzunliklarni aniqlash uchun maxsus algoritmlar ishlab chiqilgan. Bulardan bittasi Floyd-Warshall algoritmi deb ataladi. Va bu algoritm vazinli yo'naltirilgan grafda barcha tugunlar orasidagi eng qisqa masofalarni hisoblash uchun mo'ljallangan dinamik algoritm hisoblanadi. E'tibor bering, vazinli yo'naltirilgan grafda, ya'ni orgrafda tugunlar barcha tugunlar orasidagi masofalarni hisoblash va eng qisqalarini aniqlash uchun qo'llaniladi. Bu algoritm 1962-yilda Floyd va Warshall tomonidan ishlab chiqilgan ekan. Endi barcha tugunlar orasidagi qisqa masofani aniqlash uchun bu algoritmni qo'llagan vaqtimizda buni shunday tushunishimiz kerakki, masalan, boshlang'ich birorta tugunni, grafda mavjud bo'lgan tugunni o'rantasini olib, boshlang'ich tugunni olib, mana shu boshlang'ich tugundan boshqa tugunlargacha bo'lgan eng qisqa masofalarni aniqlab beradi. Eng qisqa masofalarni A tugundan B tugunga, B tugundan C tugunga bo'lgan qisqa masofalarni aniqlab beradi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri yo'llarda balkim masofa uzoq bo'lishi mumkin. Masalan, deylik, mana bu grafni qarasangiz, aynan mana shu grafni qaragan vaqtimizda mana 4 ta tugundan iborat, soddalik uchun 4 ta tugun olganmiz. Masofalar berilgan, ya'ni vazinli grafdan iborat. Bu vazinli grafda qarang, A tugundan B tugungacha bo'lgan masofa 10 ga teng. A dan C ga 1 ga, C dan D ga 2 ga, D dan B ga 5 ga teng. Endi agarda biz A tugundan D B tugunga, B tugunga to'g'ridan to'g'ri boramiz desak, u holda 10 masofani, ya'ni 10 kilometr masofa, masalan, kilometr desak, 10 kilometrni bosib o'tishimiz kerak. Lekin unga bo'lgan masofa qisqa masofa ham bor. Masalan, A dan C ga o'tamiz, C dan D ga o'tamiz, D dan B ga borsak, jami masofamiz 8 kilometr bo'ladi. Demak, mana shu Floyd-Warshall algoritmining maqsadi mana shunaqa qisqa masofani aniqlab berishdan iborat. Endi bu yerda sodda 4 ta tugun bo'lganligi uchun buni ko'z bilan qarab turib ham ilg'ab olishimiz mumkin. Bunga aynan dastur tuzish shartmi yoki deylik o'sha algoritmni qo'llab o'tirish shartmi degan savollar tug'ilishi mumkin, lekin aslida grafimiz boyagida n ta tugundan, masalan 100 ta tugundan iborat bo'lsa, har bir tugunlar orasidagi qisqa masofalarni aniqlash bu ancha murakkab jarayon hisoblanadi. Shuning uchun ham mana bu algoritmni qo'llash orqali biz eng qisqa masofalarni aniqlab olamiz. Buning uchun, demak, algoritmni qo'llashdan oldin aynan vazinli grafning bu matritsasini hosil qilib olishimiz kerak. Vazinli matritsani hosil qilib olishimiz kerak. Bu vazinli matritsada shundayki, e'tibor bering, demak, bosh diagonallarga nullar joylashtirilgan, ya'ni tugunning o'zidan o'ziga masofa mavjud emas deb qaralgan. Qo'sh yordamchi diagonalda esa 101 sonlari joylashtirilgan. 101 sonlari boshqa tugunlarga, masalan, teskari yo'nalishda tugunlar juftligida masofa hozircha masofa aniq emasligini bildiradi. Masalan, D dan A ga borish masofasi aniq emas. Shuning uchun ham, demak, mana shunday 101 lar bilan to'ldirilgan. Qolganlari esa o'sha grafga mos vazinlar, vazn qiymatlari joylashtirilgan qolgan yechkalar. Bu ham simmetrik matritsa hisoblanadi, e'tibor bergan bo'lsangiz. Demak, chunki bu yo'naltirilmagan graf bo'lganligi uchun simmetrik matritsa hisoblanadi. Mana shu algoritmning, Floyd-Warshall algoritmining, demak, dasturlash tilidagi, ya'ni aynan C++ tilidagi funksiyasi mana berilgan. Bu funksiya, demak, 3 ta sikl bilan ishlaydi. Tashqi sikl qisqa masofani ajratib olish uchun
kullanılardı. İçki sikilleri ise her bir bana içkilerdeki iki de sikil her bir tügüller cüflüge orasıdaki kısa masafalarını uzara birbirine takaslaş için kullandı. Demek bana şu algoritmden faydalanıp tügüllerinde tügüller orasıdaki masafalarını anıklayıp alışımız olur. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Floyd Urshel algoritmi oddiy algoritmni tatbiq qilish juda oson, lekin katta matritsalar uchun juda sekin ishlaydi. Sekin ishlaydi degani juda ko'p vaqt talab qiladi. Masalan, 1000 ta tugundan iborat matritsa bo'ladigan bo'lsa yoki graf bo'ladigan bo'lsa, u holda natija uchun juda ko'p vaqt talab etiladi. Bunday vaqtni soddalashtirish, qisqartirish uchun esa parallellashtirish algoritmlaridan foydalanishimiz talab etiladi. Ya'ni MPI kutubxonasidan foydalanish tavsiya etiladi. Bu demak o'sha C++ dasturlash muhitida maxsus MPI kutubxonasi bor. Ya'ni mikroprotsessorlarni parallel ishlashini ta'minlab beruvchi algoritmlar mavjud mana kutubxonada va mana shu kutubxonadagi algoritmlardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Demak, biz hozir aynan mana shu Floyd Urshel algoritmi qo'llanilgan ikki xil turdagi masalani qarab chiqib, bitta masalaga ikki xil yondashuvni qarab chiqamiz. Masalan, deylik, mana ekraningizda ko'rinyapti? Hurmatli talabalar. Ko'rinyapti. Ko'rinayotgan bo'lsa, demak, biz kutubxonalardan foydalanganmiz. Demak, kiritish chiqarish va algoritm kutubxonasidan bu demak o'sha maxsus funksiyalarini bajaruvchi kutubxona. Keyingisi bu fayllarga murojaat qilish uchun Fstream kutubxonasini oldik. Chunki biz bu holatda ma'lumotni, ya'ni matritsani to'g'ridan-to'g'ri fayldan o'qiymiz. Mana matrix text degan fayl bor. O'sha fayldan o'qiymiz. Bu faylni ham demak hozir men imkon qadar ochib ko'rsatib qo'yishga harakat qilaman sizga. Mana matrix degan faylimiz bor. Bu faylning mana ekranda ko'rib turibsiz. Mana demak, birinchi satrida tugunlar soni 4 ta berilgan, ikkinchi satrdan boshlab esa o'sha 4 ta tugunning qo'shnilik matritsasi, vazn matritsasi ifodalanadi. Mana shu vazn matritsasi ifodalangan shu vazn matritsasidan foydalanib, demak, bizga qisqa masofalarni aniqlab beradi. Mana bu yerda birinchi funksiyamiz mana rangga olgan bo'ya ajratib olgan funksiyamiz bu o'sha qo'shnilik matritsasi va vazn matritsasini ekranga chiqarish uchun qo'llaniladi. Birinchi holatda demak berilgan matritsani chiqaradi, ikkinchi holatda esa qisqa masofalar bo'yicha qisqa masofalar aniqlangan matritsani ekranga chiqarib beradi. Ikkinchi funksiyamiz esa mana bu yerda qo'shimcha funksiya Floyd Urshel algoritmi, bayağı slaytda ko'rsatilgan algoritm. Bu mana ko'rib turibsiz 3 ta sikldan iborat. İçkaridagi 2 ta sikl o'zaro I va J tugunlar orasidagi yo'llarni hisoblab chiqib, mana shu yo'llarning minimalini ajratib beradi bizga mana. Matrix IJ ga, demak, IJ va IJK K orqali o'tgan, J tugunga K tugun orqali o'tgan yo'lni yig'indisini ikkalasidan minimumini olib beradi bizga. Mana minimumni olib matrix o'sha matritsaning IJ yachekasiga joylashtirib beradi. Va dasturning asosiy qismida demak faylga murojaat qilyapmiz. Faylga murojaat qilib, faylni ekranga chiqaramiz. Va o'sha faylda demak biz faylni ekranga chiqarganimizda mana berilgan matritsani ekranga chiqarish va Floyd Urshel algoritmini ushbu matritsaga tatbiq etyapmiz va qisqa masofalarni aniqlab olib qayta ekranga chiqaryapmiz. Demak, mana shu dasturni ishga tushirib ko'rsatamiz. Mana ekran ishga tushirsak, demak, dasturimizni ishga tushirganimizda mana bunday holat bo'ladi. Ya'ni oldingi matritsa, ya'ni boyagi fayldagi matritsa mana ekraningizda ko'rib turibsiz. O'sha fayldagi matritsa aynan o'zi mana demak, o'sha matritsaning o'zi berilyapti va shu matritsa yordamida
tugunlar orasidagi qisqa masofalarning qo'yib chiqyapti mana. A tugundan B tugunga borish 8 ga teng, A tugundan C tugunga borish 1 ga teng, A tugundan D tugunga borish 3 ga teng degan qisqa masofalarni aniqlab beryapti. A mana bu yerda esa mana qarang, A tugundan B tugunga 10 edi. Shuning o'rniga qisqa bo'lgan masofani aniqlab beryapti bizga, 8 ni qo'yib beryapti. O'zi mana bu 1 ga teng o'zini qaytarib beryapti. Chunki bundan boshqa qisqa masofa yo'q. A mana bu yerda 101 ga teng, ya'ni noma'lum edi. A tugundan D tugunga borish mana 101 noma'lum bo'lganligi uchun mana bizga qisqa masofani aniqlab 101 ning o'rniga shuni qo'yib beryapti. Va hokazo. Demak, bizni dasturimiz mana shunday shaklda beryapti. Endi ikkinchi ko'rinishdagi ikkinchi faylimiz, ikkinchi programma boshqacha yondashganmiz. Bu yerda mana Floyd-Warshall algoritmini yozganmiz mana va algoritmda algoritmni qo'llash uchun demak biz klaviaturadan kiritamiz. Savol bormi? Men tushunmovchilik bo'lyapti. Mana demak, domla, men savolim bor edi. Boyagi dastur ishga tushganida aytmoqchi edim, sizni gapingiz bo'lib qo'ymay deb. Shu hoz ko'rsatib o'tinglar domla, boyagi ishga tushirib. Mana. Ha, bu yerda xo'p, masofani qisqartirish uchun ishlatilyapti. A nuqtadan B nuqtaga ketgan yo'lda mana 10 bo'lib ko'rsatdi, keyingisi qisqartirgan 8 bo'ldi. Keyin u aytarli qisqartirish bo'lmadi-ku, lekin mana bu A nuqtadan D nuqtaga yaxshi qisqartirish bo'libdi, mana 101 dan 1 gacha soddalashib kelyapti. Bu 101 son emas-ku. 101 bu son emas. Bu yo'lning mavjud to'g'ridan to'g'ri yo'l mavjud emasligini bildiradi. Tushunyapsan? Ha, mana bu yerdagi 10 ham mana birinchi berilgan matritsada biz faqat to'g'ridan to'g'ri yo'llar mavjud yoki mavjud emasligini kiritib chiqamiz. To'g'ri yo'l mavjud emasligi, mavjud ekanligini kiritib chiqamiz. Mana shu to'g'ri yo'ldan boshqa qisqa masofa bo'lsa, o'shani o'rniga qo'yib beradi biz. Tushunyapsiz? Bu juda ham muhim narsa. Masalan, deylik, siz avtomobilda ketyapsiz. Masalan, yo'q, avtomobilda emas, keling mana GPS navigatorini qo'shib ko'pincha yo'llarni aniqlab olamiz-a. Ana shunda GPS navigatorini qo'shgan vaqtingizda, masalan, Samarqandda o'sha geofizika qo'rg'onidan deylik Sartepaga borish. Deyligan Sartepa maskaniga borishni o'sha GPS ga qo'ysangiz, u bir nechta yo'llarni ko'rsatadi va o'sha yo'llarning ichidan sizga eng qisqa vaqt ketadigan yo'lni ajratib ko'rsatadi. Va unda birinchi o'rinda avtomobilni ko'rsatib o'tadi. Avtomobilda shuncha vaqt ketadi deb aytaman. Masalan, avtomobilda piyoda qanday bo'lsangiz, qaysi yo'ldan borsangiz tez borishingizni aniqlab beradi. Tushunyapsiz? Xuddi o'sha naqa sistemalar, o'sha GPS sistemalar aynan mana shu algoritm asosida ishlaydi. Bizda endi hozir soddagina misol ko'rsatdik, shuning uchun masalan 10 edi, 10 emas 8 bo'lib chiqyapti-ku. Ana shu 8 ham muhim ahamiyatga ega aslida. Shundaymi? Aynan o'sha GPSdagi algoritm Floyd-Warshall algoritmi. Yo'q, aynan o'sha algoritm ishlatishadi. Algoritm ishlatiladi. O'sha masofani aniqlash, vaqt bo'yicha baholash uchun aynan shu algoritm ishlatiladi. Bo'l tushunarli domlar, rahmat. Tushunarli. Demak, vaqtimiz tugab boryapti. Keyingi masalani ko'rsataman. Bunda klaviaturadan kiritamiz tugunlarni. Klaviaturadan kiritamiz, ulgursak ko'rsatishim mumkin. Masalan, o'sha 4 ta tugun deylik, 1 dan 10 ga teng, 1 dan 2 1 ga teng, keyingisi 101 ga teng,